assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman bugungi videoroligimiz mavzusi juda ham bir ajoyib yaxshi daromad sayti haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman bu shunchaki havoyiy gaplar emas aniq realni haqiqatlarni ko'rsatib berishga harakat qilaman va shu jumladan bir narsani baralal aytishim keraki agarda bizni shunchaki foyi havas uchun ermakka -e ko'rayotgan e, tomoshabinlar bo'ladigan bo'lsa iloji bo'lsa foydali liyfhaklarni ko'ring chunki bu milliarderlar kanali Demak, kim siz internet olamida pul ishlashga tayyor bo'lsangiz videor diqqat bilan ko'ring. Va shuni unutmangki hozir sayt chiqargan saytimda ish faoliyatini boshlab oldingi saytlarni unutib qo'ymang chunki internet olamida katta daromad topishning asosiy manbai barcha saytlarning jamlanmasidan iboratdir ushbu sayt yo'qolmas o'chmas saytlardan biri buni esingizdan chiqarmang videorolik davomida barcha barchasi haqida ma'lumot berishga harakat qilaman albatta videorolikni diqqat bilan kuzating qani ketdik montaj shart emas man ikkisni bosaman o'zm yo'q qolaman sayt haqida ma'lumot berishni boshlasam sayt ancha yillardan beri o'z ish faoliyatini boshlab kelayotgan sotsial tarmoq orqali yaxshigina daromad imkoniyatini beradigan saytlardan biri ushbu sayt haqida bundan oldin ham ko'plab videoroliklar tayyorlangan va juda ham ko'p marotaba pul chiqarib skrinlar taqdim etilgan saytni dizaynidan ham ko'rib turibsizki bu juda yam takrorlanmas sayt ro'yxatdan o'tganingiz uchun yigirma besh point beradi point bu saytning o'zining valyutasi videorolikni diqqat bilan ko'ring va men sizga реальный haqiqatlarni реальный statistikalarni ko'rsatib beraman saytdan registratsiyadan o'tish uchun sizga vkontakt profil kerak bo'ladi xolos esingizdan chiqarmang vиконтaкt profil kerak bo'ladi xolos saytga mana войти Cherez виконтакт tugmasini bosdik va saytga mana viконтактni ezish orqali ya'ni do'st berish orqali saytga kirib ke kelamiz saytda har bir zadaniyangiz uchun har xil to'lov qilinadi Masalan, mana bu yerda mana e'tibor bering bir narsaga yuqorida bitta zadaniya uchun mana bitta zadaniya uchun 4 point beryapti bu 4 pointingiz qariyb 1 rubldek Ey, uzr 4 point bo'adign bo'lsa hozir mn sizga anq hisob kitoberishgaharakat qilaman Adashib ketdim lekin 1 rubl bo'lmaydi buning uchun avvalo uzr so'rayman saytda mana ko'rib turganingizdek ko'plab заданyalar bajarganman выполнения задания ikki ming to'qqi yuz yigira bitta задания bajaribman bu albatta yaxshi natija deb o'ylayman saytdan ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng barchamizga aynan mana shunday havola chiqib keladi ushbu havolada qanday задания bajaramiz buni diqqat bilan kuzating va judayam oddiy va shuni unutmangki vkontakt контакт ko'paytirib ushbu saytdan yanayam va judayam ko'proq daromad olish imkoniyatiga egasiz men o'zim shaxsan shunaqa ishlayman aynan e, sxema asosida demak boshladik задания bajarishni buning uchun mana bu yerda siyoh rang bilan yozilgan tekstni ustiga bosamiz mana misol uchun новосибирский no no master Shuning ustiga bir marta bosamiz va bizni vкontaktdagi guruhga yoki qandaydir kanalga kirgizishadi загрузка uchun uzr so'rayman uz uzof ya'ni uz onlaynni nazar tutdim mana ko'rib turganingizdek bu yerga obuna bo'lish tugmasini bir marta bosyapman obuna bo'ldik endi yani bu lavhada bizga qolish shart emas shunchaki bu bu bo'limdan chiqib ketib saytga qaytamiz va mana bu yerda Proverti. Proverti tugmasini bir marta bosamiz va ko'rib turganingizdek идит проверка diqqat bilan e'tibor bering v успешно o'ttiz подписаться o'ttiz безвыплата ha agar 30 ta shtraf oladigan bo'lsangiz sayt sizni avtomatik bloklar ekan bu ogohlantirish ya'ni bu kanallarga qo'shilganingizdan keyin ma'lum vaqtdan keyin chiqib keting hozir chiqib ketishingiz umuman kerak emas demak bu yerda yana xuddi mana shu tekst ustiga bosasiz har soatda xuddi shunchadan заявка beradi ya'ni to'la to'la заявкаlar sizga kelib turadi mana ko'rib turganingizdek obuna bo'lish tugmasini bosdim va orqaga bu, bu, yana bu lavhani yopib yana reet qaytamiz va proverka tugmasini bir marta bosish orqali biz yana bu yerga poin qo'shilib boraveradi mana yuqorida o'zgarish bo'ldi sezgan bo'lsangiz endi sizda savol tug'iladi biz o'zi qancha ishlayapmiz va qancha ishlamoqchi bo'lyapmiz birinchi navbatda diqqat bilan e'tibor bering saytga kirganingizdan so'ng internet tezligingiz agar yaxshigina bo'ladigan bo'lsa bu yerda hozir hisoblaymiz bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz har kirganingizda sakkiztadan заявка beradi bir nimani esingizdan chiqarmang men saytda tinimsiz aktiv bo'lib turganim uchun mana poinlar soni pastga tushib ketgan ikki poin ham bor lekin siz ro'yxatdan kirgan vaqtingiz sakkiz point yetti point olti besh poinlik ниlar chiqadi bu sizni tan narxingiz ya'ni ishlayotgan pulingiz narxi balandligini anglatadi demak hisoblaymiz bu yerda 3 7 10 16 19 21 to'qqiz poin ekan birjaga kiramiz mana yuqorida birja degan tug'ma bor hozir bosgan joyimni ham ko'rsataman. Mana e'tibo bering mana bu yerda birja degandi ustga bir marta bossangiz birjaga kirasiz. bu yerda siz o'zingiz ishlagan poinlarni sotishingiz mumkin menda o'n bir poin bor demak e'tibor bering men agar bu yerga hozir o'n bir ming sotish uchun qo'ymoqchi bo'lsam o'n bir o'ttiz olti poinni sotishga qo'ymoqchi bo'lsam uch yuz yetti rubl bo'lar ekan endi yigirma bir poinni qo'yamiz yigirma bir poin bu ellik sakkiz kopek hozir kimdir aytgan bo'lishi mumkin videorolikni ko'rayotgan qaysidir bir olifda foydalanuvchi aytgan bo'lishi mumkin eh ellik sakkiz kopek deb esingizdan hech qachon chiqarmang birinchi navbatda bu yerda o'sish tushish kursori bor mana bu yerda ko'rishingiz mumkin poinlar birdaniga ko'tarilyapti mana ikki plyus ikki rubldan mana shunaqa kurs bo'yicha mana bugungi sanada ikki ikki rubl qo'shilgan poinni kursiga 23 rublga tushib ketgan hozir 27 rubl 1000 poinngiz shunday ekan aziz do'stlar bu yerda o'sish tushish bo'ladi xuddi xud, shu tartibda ishlaysiz иlи keyin har ishlaganingizda 21 birdan emas men o'zim oldin real статka qilgan vaqtim 30 34 dan to'g'ri kelardi 95 kopek degani bu qariyb 1 rubl uchta profilingiz bo'lsa har soatda siz 3 rubldan ishlab turgan bo'lasiz buni esingizdan chiqarmang bu shunchaki sizga motivatsiya emas oddiy hisob kitob demak saytda xuddi shu tartibda ish faoliyatini olib borasiz va bu yerda mana ko'rib turganingizdek vivod degan bo'lim um bor вевод hammasi tekis Mana bu yerda pul chiqarganlarim 159 rubl kivi ka shloman pul chiqarganman Minimalni sumма вевод o'n besh rubl ya'ni 15 rubl yig'ilgandan keyin bemalol saytdan chiqarib olishingiz mumkin data har shanba kuni sayt sizga 100% to'lab beradi kafolati bilan to'g'ri men judayam ko'p martoba pul chiqarganman yana takror aytaman mana bu yerda kivi koshelok aynan mana shu saytda minimalniy pulingiz yig'ilgandan keyin kivi koshelokn rasmi chiqadi va pulni chiqarishingiz mumkin endi sizda savol tug'iladi nimaga sen pulni chiqarmayapsan menda mana ko'rib turganingizdek ko'z temasin 11000 bir bor bu hozir yana ko'payadi, buni qarib 11100 qilib qo'yaman chunki yana задания bajaraman nimaga sen sotmayapsan yoki nimaga sen chiqarmayapsan deyadigan bo'lsangiz men birjada kurs ko'tarishni kutyapman chala statistikam yana plus 2 qo'shilish kerak agar adashmasam Plus 2 qo'shilsa bu degani 30 rubl degani menda o'n ming uch yuz 30, uch rubllar bemalol sotish imkoniyatigaega bo'laman shunday ekan aziz do'stlar men sizlarga aynan mana shu saytni ishonch bilan tavsiya etayapman sayt yana takrorlayman juda juda ajoyib sayt bu yerda mana druziya друзья mana o, bu yerda заданияr nomi yozilgan bo'ladi добавить druziya bu gruppaga qo'shil degani ya'ni bu kanalga qo'shil degani ayrimlarda repost deyilgan bo'ladi postni odamlarga tarqat degan bo'ladi o'zi strelka hammasi tushuncha bilan berilgan shunday e, ekan aziz do'stlar ushbu videorolikda aynan mana shu sayt haqida sizlarga ma'lumot bermoqchi edim albatta ma'lumotlarimiz sizlarga yoqdi deb o'ylayman saytni o'z faoliyatingizni boshlang yana takror tartibda aytaman internet olamida pul katta agar internet olamida haqiqatdan pul topishni iloji bo'lmaganda shuncha foydalanuvchi bizni kuzatib turmasdi videolarimiz besh yuz olti yuz ming ikki ming uch ming o'n ming o'n ming marta prosmotr bo'lgan videolarimiz bor bular beizga prosmotr bo'lmasdi haqiqatdan qiziquvchi haqiqatdan internet olamida pul ishlaydigan foydalanuvchilarimiz bor ularning barcha barchasiga omad tilab qolamiz va shunchaki kelib ketayotgan do'stlarimizga aytib qolamiz siz o'zingizga haqiqiy yo'lni tanlang yoki internet yo'lida pul ishlang yoki biron bir layihatlarni ko'ring boyagi aytgan gapim aziz do'stlar galdagi video videoobzorlarda ko'rishguncha xayr deb qolaman layk tugmasini bosishni unutmang bizdan uzoqlashmang eng sara videoroliklar faqat sizlar uchun aziz do'stlar